Ana, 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 ey, блядь. Har bitta spike qo'shadimi dedim, qo'shadi akalar. 5 ta shamli zona. Assalomu alaykum, hurmatli Mind Profit obunachilari. Xudo xohlasa, bugun sizlar bilan Genix 1200 parasiga 5 ta shamli zona. Agar zonamiz ishlaversa, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib ketinglar. Bitta like, bitta подписка bosib qo'yasizlar, akalar. 5 ta shamli zona, hech kim bunaqa zona bermaydi. Kuzatamiz, akalar. Ana, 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 ey! 5 ta sham deyapman, akalar. 5 dona. Shuni unutmanglar, hech kim bunaqa signal bermaydi. Hozir yana bitta qo'shib beramiz. Katta spike bor, akalar. 5 ta shamli zona, 4 ta shamda otib beryapti. Hozir yana bitta katta spike bor. Kuzatamiz, tang etib bir beradi. Ana, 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 ey, блядь. Har bitta spike qo'shadimi dedim, qo'shadi, akalar. 5 ta shamli zona, 4 ta shamli zona. Zonamiz ishlaverdi, bitta like bilan bitta подписка sizlardan, xudo xohlasa, tekin signallar Telegram kanalida, bizada hech qanaqa web kanallar yo'q, akalar. Telegram kanaliga o'tib bemalol foydalansanglar bo'ladi. Har bitta spike'ni ushlaymiz. Paralar haqida ma'lumotga ega bo'lmasanglar, kommentariyaga yozinglar, akalar.